Ana oshnamku. Nima gap? Yaxshi. Chiq ket. Chiq. Ketdim. Ket, ana narsaga boramizmi? Дом ingga tashlab qo'yami yo aylanib yuraylik? Aylanib yuramiz minga bosib. Bo'ldi, orqaga antenna qo'ydim. Qo'ydim, ko'rdingmi? Qani o'zi? Ana. Ha, Yaxshi, chiroyli. ha, Ketdik. Ketdik. Menga halkan o'chirib olaylik kechqurunda hamma kimdir noto'g'ri tushunib qolishmasin. Nega meni aytib berishadi, keyin pishdi uyda. Ha, migalka yo'q-ku. Xili. Ketdik. Migalkani o'chirib qo'ydim. Hozir shahar aylanib kelaylik unda. Qochib olib ketdik. Gentra oldim oshna. Eshingdami oldinlari Matiz, Damas, Nexia, Nexia birlar yurardim. Gentra Malibu oldim hozir. Вообще maza qilib yuribman. Lekin rosa qimmatga tushdi. Oshna, katta tezlikdaman, chalg'itma, chalg'itma. Voy, oson urilib ketamiz. Uy militsiyadan qochdik. It olmiz, olmas. Bitta drift. Uy, ozgina qoldi oshna. Ko'rdingmi? Militsiya ham qayiqlab ketibdi. Ya qo'chi, ya ushlaydi hozir. Ketib, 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 ketib. Bos, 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 hozir. Ha, botchalar, yurib olar edim. Ketdi, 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 ketdi hozir. Tez ani benzinxonaga men oraliq ko'chaga bekinib olamiz. Tez, tez, tez. Tez hozir mana. Oraliq ko'chaga. Oraliq ko'cha bilan bizani topolmaydi bizni. Tez, tez bo'lish kerak. Tiqilib ketadi o'zi. Voy, ozgina qoldi. Yo'q, Qirmaydi, ozgina qoldi qirishimga. Uy, tezroq bo'l, tutadi, unaqdan kelyapti. Ey, nima gap, botchalar? Yur, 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 yur. Voy, radarga tushdik. Mayli, mayli, nomer yo'q-ku. Nomer yo'q-ku mana. Tezroq, bo'l, bo'l, bo'l. Oy, oy, bo'ldi, bo'ldi. Yo'l esimdan chiqib qoldi. Mana, mana, mana deydi, esimda, esimda, esimda. Oraliq ko'chaga tez kirib olaylik uyda. Voy, to'g'ri qilay. Hozir ko'ryapsan, yo'l g'adir-budir. Mana, mana topdim, topdim, topdim. Uy, mana keldi, keldi, keldi. Bo'ldi, ag'a ketdi ular. Mana kirib olaylik, shu yoqqa ketadi-da, endi biz topolmaydik. Labirintda va mana shu oraliq ko'cha bo'ladi. Shu yerda turib olaylik. Hozir oldingdan militsiya chiqmas bo'ldi. Yo'q, chiqmaydi. Voy, ana odam yana topib ketdi ekan. Ya, yo'q, bo'ldi, topolmaydi. O'sha Malibu'ning ikkita yumaloq qora narsa qo'ydim, bonka deydi. Mana hozir bunga antenna o'zini qo'ydim, bonkaga pulim yetmay qoldi. Bo'ldi, ana ular ketgan, ketdi tez. Oshna, meni uyim mesha deydi. Domga tashlab qo'ya, o'sha domga, domda yashasan-ku, mana shu domda hozir domga kirib ketaman. Bu ikkinchi uyim. Yo'q, domga, domda. Uy, adash, esimdan chiqib qoldi, to'xta. Voy, esimdan chiqib qoldi. Qanaqa chiqib ketilardi? Urasan hozir. Qirdim, qirdim, yuzi qirdim. Menga bosib ketdim. Qirib oldim, ko'rmadingmi? G'iz-ku. Yonib ketdi. Esdan chiqib qoldi. Mana mashaq. Qani, bismillahirrohmanirrohim deb yo'l topaylik-da, voy bos. Voy, adashdim. Mana, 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 mana topdim, topdim. Bo'ldi. Drift berib bo'lganimda topolmay qolsaydi. Oshna, masha to'xtab tur, narsalarim qarab chiqib. Masha edi. To'xta, to'xtadim. Bo'ldi, tezroq hozir narsalar. Voy, yur, ketdik. Yur, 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 bo'ldi, hech narsa qarab o'tirmay. Tushdim, bo'pti. Voy, chiq. Chiqdim. Chiq, tezroq, mana to'xtadim, chiq. Chiqdim. Yurar ekansan, ha, mana. Yur, tezroq hozir militsiyalar shular joyga ketgan bugun. Yur, yur, tezroq hozir jarima maydonga olib kirib qo'ysam, men mashinamdan qutuldim-da. Malibu'ni ham nomeri berdi va nomer yechib qo'yish kerak, uni yechaman hozir nomerni hozir. Domda. Qayda uying o'zi? Ana shu to'g'rida domda yashaymiz-da. Hotel-ku. Ikkalamiz yashaymiz. Sirenami chap o'zimni bir. Va dom! Voy! Ozgina qoldi. Uraman. Voy, bo'ldi. Yomon drift etdim, ko'ryapsanmi? E? Bu nayda mashinam turibdimi, nima balo? Voy, qirdim. O'zi mana burilib olaylik. Man mashinam eshigida Malibu. Антимигалка qo'yganman. Oshna? Ha, Bo'pti. Bo'pti. Charchab ketdim. Tezroq yur. Benzinxona quyib kelaylik. Benzin yomon ishdiki. Qanaqa xabar keldi menga? Ha, ob havo ekan. Na, na. Yomon charchab ketdim. Uxlab qolyapman. Uxlab qolyapman. Ya, yomon qirilibdi mashina. Ay. Voy, ozgina qoldi. Tuzilib qolyapti. Voy! Voy, tormoz qani? Voy! Voy, uxlab qolibman-ku. Bo'ldi, tezroq. Ketdik. Uxlab qolyapman-ku. Поворотni yoqaylik. Garajimga olib kirib uxlamasam bo'lmaydi вообще. Orqachalama kiraylik. Voy. Yer tushib qoldik, uxlab qolay deyapman. Mashina yomon paydo bo'libdi. Bos, gazim. Mana, voy, yomon benzin ketdi-da. Mana endi qo'yamiz. Yo'q, bo'laman. Voy, urib olibman o'zi. Bo'ldi, uxlamayman, voy, necha soat? 4 soat uxlayapman, voy, 12 bo'libdi soati. Ketdik. Ketdi, operchilar bu yuramiz hozir. Shuni drift beramiz, quyuq beramiz. Ketdik. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Ketdik, 15 sekundga to'xtaylik. Shuni narsam ko'rib olaylik-mi? Ya, oshna, qo'rqitib yuborasan, kimni deb o'ylabman. Yuri. Ha. Voy, bo'l tezroq. Oshna, nima gap? Yaxshi. Uxlamadingmi? Yo'q. Ha, yaxshi, hozir mana shuni bitta narsa qilib olay. Ketdik, oshna, tezroq yur. Ya, militsiyalarmi? Ha? Ya, yo'l to'sishibdi o'zlaricha. Qoch, mana dedim. Uy, o'tdim, qochdik. Qoch. Ya, qo'yildi. Birinchi qism tugadi. Ikkinchi qismni ko'rishni xohlasangiz, obuna va like bosishni unutmang.